Kiring. Assalomu alaykum, mumkinmi? Va alaykum assalom. Keling. Kiroringlar. Assalomu alaykum. Ya assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Siz yaxshimisiz? Qani, marhamat. Mumkinmi? Bemalol, marhamat. O'tiringlar. Qani, ilohoming tinchlik, xotirjamligini bersin. İşimiz rivojini bersin. Allohu akbar. Allohu akbar. Kelinglar. Xizmat. Keldik. İşdaman. Olmaliqda nomer 1 g'ish sizlarniki ekan. O'shani olib ketamiz deb Toshkentdan keldik, aka. Men ismim Odil. Bu Eldor. Bu Usmon, yaqinlarim. Xursandman. Oldingizga shu bitta iltimos bilan keluvdik. Yaqinda qurilish boshlayotuvdik. Katta dom. Shunga siz bilan g'ish masalasida gaplashgani keldik. Agar ma'qul kelsa olib ketardik. Juda yaxshida. Odiljon ukam, qancha qurilish bo'lsa, ha bizga ham yaxshi-ku. Albatta. Endi sizlarga taxminan qancha g'ish kerak? Yaxshi savol. Menimcha 1 million ta olsak yetsa kerak-ku, bolla. O'. Anchagina ekan. Katta qurilish boshlab yubordinglarmi deyman-a? Shunaqa desa ham bo'ladi. Yaxshi. Lekin bitta muammo bor-da, Odiljon. Shu bizni g'ishimiz sifati juda ham a'lo bo'lgani uchun mijozlarimiz orasida juda ham talash. Shunga buni pulini oldindan to'lov qilib 2-3 oy navbatda turish kerak. Agarda siz ham hozir to'lov qilsangiz, kamida 2-3 oy kutishingizga to'g'ri keladi. Bu narsa sizni ishingizga xalaqit berib qolmasmikan? Endi bu yog'i kuz, yog'ingarchilik deganday katta qurilish boshlab qo'yibsiz. Xalaqit berib qolmasmikanmi? Deymanda. Shuncha odamga yetgan g'ish bizga kelganda yetmas ekanda. Ha, endi nima deysiz? Odiljon. Ha, bu bozor iqtisodiyoti. Lekin to'g'ri. Gapingizda jon bor. Xalaqit qiladi. Xohlasanglar bitta yo'li bor. Ey, sizlar menga yoqib qoldinglar. Xo'p. Men bilan doimiy hamkorlik qiladigan bir shirkat bor. U shirkat bizni zavodimizga oldindan juda katta miqdorda pul o'tkazib qo'ygan. Agar xohlasanglar, g'ishi o'shalardan gaplashib olib berishim mumkin. Bilasizmi nimasi yaxshi? Agar bular bilan hamkorlik qilsangiz, ertani o'ziga yog'ishi olib chiqib ketishingiz mumkin. Qalay? Xo'p. Shu sizlar berayotgan narxda berishadimi bizaga? Ha, yo'q. Nimalar deyapsiz? Aytdim-ku, Odiljon. Axir bu bozor iqtisodiyoti. Xalqimizda ham bir gap bor-u. Bir narsani olib, 7 qadam yurib sotsang, bu halol. Endi ularning ham tirikchiligi bor ekan. Bor, bor. Lekin siz noto'g'ri fikrga bormang. Yo'q. Faqat shu monopoliya qilib olishgani yoqmayapti-da, Eldor. Abu Usmon g'ishda ham monopoliya bo'lar ekan-da. Yo'q, siz noto'g'ri tushunyapsiz, uka. Bu monopoliya emas. Men shunchaki sizlarga yaxshi bo'lsin deb aytyapman. Odiljon, menga buni issig'i ham, sovug'i ham yo'q. Shuncha yo'l bosib kelibsizlar. Endi ishinglar bitsin deb aytyapman-da, ukam. To'g'ri. Shuncha yo'l bosib keldik.
İşi bitirip ketganimiz yaxshi da. Albatta. Ha shuni aytyapman da. Bo'ldi, bo'lmasam qani, kim bilan gaplashish kerak? Hozir men o'sha odamni chaqiraman. Birgalikda gaplashib olaverasizlar. Albatta, albatta. Hozir. Biratola bitirib ketamiz ishimizni, ha? Bolla. Hozir. Alo. Oybek aka. Ha, yaxshi keldingizmi? Rahmat. Mana bu paynet qilgan pulingiz. Marhamat, oling. Yo'q, kerak emas. Qiz boladan pul ola olmayman. Voy, unaqasi ketmaydi. Hisobli do'st ayrilmas deyishadi. Oling. Menga biron haqqi kerak emas. Bo'ling, ola qoling. Mayli. Unaqada olaman. Shuni berish uchun shuncha joydan yo'l bosib kelganingizni qarang. Avora bo'lib. Yo'q, nimaga avora bo'laman? Siz ham men iltimos qilganda yo'q demasdan pul tashab yubordingiz. Menga qiyin paytda yordam berdingiz. Men ham endi qarzimiz uchun keldim. Ha. Yaxshi, yaxshi qipsiz. Siz shu yerda ishlaysizmi? Shu yerda ishlayman, qurilishda. Quruvchimisiz? Ustachilik qilasizmi? Yo, nima? Qurilishda ishlasa faqat ustachilik qiladi degani emas-ku. Shu yerda, shu ustalarni ustida bosh bo'lib nazorat qilib turaman. Unda yaxshi. Bizani uyda ham qurilish ishlari bo'lsa, sizga aytamiz. O'zingiz qilib berasiz, xo'p? Nima qilaman? Borib kafel terib beramanmi? Yoki nima anu, svetlarni ulab beramanmi? Dadam oshxona qurmoqchi edilar hovliga. O'shani qurib berasiz. Haligi kanalizatsiya turbalarini o'tkazib berasiz. Unaqa ishlarga xohlasangiz, bitta Nozim aka degan yaxshi akamiz bor. Ja ustala. Shu kanalizatsiyalarni qazishga. Shunda boradilar, kanalizatsiyalarni qazib, turbalarni o'rnatib, zo'r qilib keladilar. Tayyor qilib keladilar. O'shalarni jo'natib yuboraman. Bo'ldi, kelishdik. Yaxshi, unaqada o'shanda aytamiz. Chiroyli bo'lsa kerak-a bu uylar. Zo'r, chiroyli. Lekin hali ichi to'liq bitmagan. Bitsa, kelsangiz bir ekskursiya qilib aylantirib chiqaman. Bu muzeymi de ekskursiya qilsangiz? Muzeydan kam joyi yo'q. Chiroyli dom. Hali ko'rasiz, sizga yoqadi. Mayli Bekzod aka, sizni ham ishdan qoldirmay. Men bo'lmasa bora qoling. Aha. Yana paynet kerak bo'lsa, sizga tortinmay aytaman, xo'p? Bemalol aytaring. 24 soat onlaynman. Klikimda ham pul tugab qolmaydi, xavotir olmang. Bo'pti, bo'lmasa yaxshi ishlang. Xo'p, yaxshi aytaoling. Menga javob bo'lmasa. Xo'p. Ehtiyot bo'ling. Xo'p, yaxshi bo'ling. Sabina? Voy, kenayi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nima qilib yursiz bu yerda, Sabina? Ha, tanishimga narsa tashigani kelgandim. Tanishingiz Bekzod akami? Voy. Siz qayerdan tanisiz Bekzod akani? Taniymanda. Ha, kenayi. Yo, Sabina. Ruxshan akamga aytib bermang yana. Noto'g'ri tushunmang. Siz o'ylagan narsa emas u. Bekzod aka bilan qizlik uyimda qo'shni bo'lganmiz. Ha, o'shandan taniyman ularni. Sizni qanaqa tanishingiz bo'ladi Bekzod aka? Ha, juda yaqinmas. Telefonimga paynet kerak bo'ldi. Rosa ham. Shunga hech qachon topolmasdan bo'lak iltimos qilgandim. Bo'lak yo'damasdan tashlab berdilar. O'sha pulni olib kelgandim. Yaxshi. Haligi kenayi. Labi. O'zi Bekzod aka qanaqa odamlar? Qaysi ma'noda so'rayapsiz? Endi so'radim-da. Tushundim. Bekzod aka yaxshi odamlar juda ham.
juda ham mehnatkashlar, uyda bobolari bor. Ularga juda ham yaxshi qaraydilar. Kuyovlikka ulardan yaxshiroq nomzod yo'q siz uchun. Voy yo'q, kenayi. Odam uyaltirmang. Men hali yosh, kichkina qizchaman-u. Ha, qizarib ketganingizdan bilinyapti kichkina qizligingiz. Odamni xijolat qilmang, kenayi. Mayli, mayli, xijolat bo'lmang. O'zingiz nimalar qilib yuribsiz bu yerda? Men akamning yonlariga keldim. Bekzod aka bilan birga ishlashyapti. Akam yo'q ekanlar. Shunga qaytib ketyapman. Yaxshi. Kenayi, faqat men so'raganimni hech kim bilmasin. Bilasiz-ku, mahalladagilar gapsiz qovurishmasin. Xo'p, noto'g'ri men siz ham, xo'p? Bo'ldi, xavotirlamang. Hammasi yaxshi. Hammasi joyida. Hech kim bilmaydi. Rahmat. Bilmaydi. Kenayiz hozir uyga ketyapsizmi? Uyga? O'zingiz-chi? Ha, men ham uyga. Yuring birga ketamiz. Ketdik. Ye, ana, Oybek ham o'zlar keldi. Assalomu alaykum. Va alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Salom. Sağ ol, yaxshimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eski tanishlar-ku. Oybek aka, men aytgan odam mana shular bo'ladi. Yaxshi. Tushunarli. Bular bilan bizani eski tanishli joyimiz bor. Ye, shunaqami? Tashqarida ishingiz bo'lsa qilib turavering. Kerak bo'lsangiz chaqiramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Marhamat aka. Shuni aytsharkanda, tog' bilan ko'rishmaydi, odam bilan ko'rishadi deb, ha? Ha. Kelinglar, kelinglar. Xizmat? Eshitaman. Shu bitta xizmat bilan keluvdik. Xo'p. Sizlarga nisbatan qosh bilan meni hali ham fikrimiz yaxshi. Akaxonni ham hurmat qilamiz. Qancha yaxshi bolalarga yaxshilik qilgansizlar. Oqni oq, qorani qora deysizlar. Lekin shu kungacha shunaqa fikrda edik. Mana bu qilayotgan ishingizlar menimcha sal noto'g'ri. Odamlarni burnini qonatib monopoliya qilib olish to'g'ri bo'lmasa kerak-a? Kimni burnini qonatamiz? Kimdir shikoyat qildimi? Qandoq bo'lsa, shundoq gaplashaveraylik. Ochiqchasi gaplashishni yaxshi ko'raman. Men ham ochiqcha gaplashishni yaxshi ko'raman. Bo'lmasam kartani ochiq o'ynaymiz, aka. Xo'sh. Mitti yaxshi uka xonimiz, sizlarni hisobingizga pul o'tkazgan ekan. Bilishimcha, ana mana qilib 2-3 oydan beri g'ishini olamabdi hali ham. Agar shu tarzda ish ketsa, uka xonimni burni qonaydi. Keyin yomon bo'ladi. Hammaga yomon bo'ladi. Menimcha bu narsa yaxshi emas, a? Monopoliya qilib olish na dunyoga, na dinga to'g'ri kelmaydigan ish. Yana aql o'rgatyapti deb o'ylamang. Hamma bu dunyoda o'zi qilayotgan ishini to'g'ri deb hisoblaydi. Men nima ish qilayotgan bo'lsam ham, hammasini to'g'ri qilyapman. Men hech qanaqa monopoliya qilayotgan joyim yo'q. Men biznesmen odamman. Biz bu zavodni qarzga tiqib qo'yganmiz. Zavodni bizadan ancha-muncha qarzi bor. Shuning uchun zavod hamma qarzini yopmagunicha chiqayotgan hamma g'ishni biz o'zimiz olamiz. Endi siz ukaxoningiz pulni bizga emas, zavodga to'lagan. Shuning uchun zavod qachon qarzini uzgandan keyin oladi. Aka, sizlarni tushundim. Menimcha biz sizlar bilan, sizlarni biz bilan oramiz yaxshi bo'lib qolishini xohlasak kerak-a? Aka, to'g'risi, men o'zi bu yerga boshqa reja bilan keluvdim. Sizni ko'rganimdan keyin
fikrim o'zgarib qoldi. Keling, kartani ochib o'ynaylik. Shu ukamni ishini hal qilib bersangiz. Shu oxirgacha g'ishini olsin. Undan keyingi ishlarga aralashmayman. Agar sizlar menga yordam bersanglar, bizni ham qop ketmaydi. Mayli. Taklifingizni o'ylab ko'ramiz. Ha, Shahboz, o'zi qaysi firma ekan? Qaysi firma? Mana. Shu firma. Ha. Bu anu Akmal firmasi-ku. Yaxshi taniyman. Anu kuni kelib yig'layotdi-ku. Tushunarli. Shahboz, zavod direktorini chaqirgan. Mayli, qo'limizdan kelgancha yordam qilamiz. O'sha gap, aka. Bizda ham qop ketmaydi, ishoning. Nima xizmat bo'lsa aytsanglar, biz ham tayyormiz. Yaxshi. Labi Oybeka, mana bu firmani mahsulotlarini ertaga chiqarib yetkazib beringlar. Xo'p aka, siz nima desiz shu? Bo'ldi. Masala hal. Rahmat akalar sizlarga ham. Xudo xolasa qarzimiz bo'ynimizda qolib ketmaydi. Shodiyona? Ha, Shohruh aka. Kim ana bu yerda o'tiramiz? Xo'p. Ochiq havoda gaplashib o'tiramiz. Mayli. O'tir. Bir gaplashib olaylik san bilan. Tinchlikmi, Shohruh aka? Yo, yana nimadir bo'ldimi? Gapiring. Nima demoqchi edingiz? Bilmadim. Gaplarim ko'p yig'ilib qolgan, lekin gapni nimadan boshlashni bilmayapman. Xohlasangiz boshidan, xohlasangiz o'rtasidan yoki oxiridan boshlang. Qatidan gapirgizgisa o'sha yerdan gapiring. Xo'sh. Tinchlikmiz? Nima bo'ldi? Shohruh aka? Gapirasizmi? Gapiraman. To'g'risi, bu gaplarimni gapirishdan oldin rosa o'yladim. Gapiraymi, gapirmaymi? Lekin gapirishga qaror qildim. Xo'p, mayli. Bilasanmi, men seni boshidan aldab yurganman. Tushunmadim. Qana qibalda birasiz? Men hech qanaqa boyvachcha bola bo'lmaganman. Bisotimda bitta eski chirigan matizim bor edi. Men hech qanaqa aristokrat ham bo'lmaganman. Oddiy kirakash bo'lganman. Bitta xonimchini o'g'li bo'lganman. Seni ko'rib senga uylanishga qaror qildim. Sababi seni adin boyvachcha ekan. Shuni orqasidan kuchayib ketishi, yaxshi bo'lib ketishi rejalashtirdim. Bir tomondan maqsadimga erishdim. Seni adin orqali uyli bo'ldim, mashinali, ishli bo'ldim. Xulas hammasi o'xshadi. Lekin farzandli bo'lmayotganimiz ortiqcha bo'ldi. Bunda ham yolg'on bor. Endi haqiqatni bilsang ham, bilmasang ham, menga endi farqi yo'q. Xullas, haqiqat shuki, sanda hech qanaqa muammo yo'q. Sen kasalmassan, sen soppa sog'san. Hamma kasalliklar manda.
Sizde? Ha, mende. Xullas, yoshligimda qanaqadir tepki bo'lgan ekanman. Shunga shuna asorat qolib ketgan ekan. Hozir farzandli bo'la olmayotganimiz sababi ham shu ekan. Bu narsani doktoring ham biladi. Doktoringga men aytib qo'ydim. U bilan kelishib oldik. Agar haqiqatlarni senga aytib qo'ysa, unga ko'rsatib qo'yishim edim. Xullas qo'rqitdim uni. Tushunding? Mana endi haqiqatni bilasan. Endi chidasang ham, chidamasang ham hayot shu. O'zgartira olmaysan buni. Orqaga yo'l yo'q. Shohruh aka, siz ham insonmisiz? Yoki ko'rinishingiz insonu, o'zingiz hayvonmisiz? Hatto kipriginizni qimirlatmasdan shu gaplarni qanday gapiryapsiz? Vijdon bormi sizda? A? Meni aldab yurgan bo'lsangiz. Menga qara. Meni ham vijdonim qiynaldi. Lekin seni yaxshi ko'raman. Torting qo'lingizni. Shodiyona. Qo'lingiz uchun ham tekkizmang menga, xo'pmi? Siz ham insonmisiz? Hayvonsiz. Hayvondan farqingiz yo'q. Baqirma. Men sizni, meni rostdan yaxshi ko'radi deb o'ylab yurgan ekanman. Sizga boyligimiz kerakmi? Shuni boshdan aytmaysizmi? O'zingizga siqqanini berardilar dadam. A? O'zingni bos bo'ldi. Nimaga meni hayotim bilan o'ynashyapsiz? Yana kamiga kasalsan. Tug'maysan deyishingizni qarang. Qanaqa odamsiz siz? Sizdagi odamlarnichi yer yutvorish kerak. Bepusht. O'zingga qarab gapir. Bepushtsiz, bepushtsiz. O'zingga qarab gapir. Tushundingmi? Bepushtsiz. O'chir. Xohlaganimcha gapiraman. O'chir ovozingni dedim senga. Meni shu vaqtga chalda yurganmi deysiz? Sizdan nafratlanaman. Shodiyona. Yo'q. Hey. Shohruh aka, gapirasizmi? Yo ko'zingizni o'tiraverasizmi? A? Gapiraman. Gapiraman. Gapiring, xo'sh. Nima haqida gapirmoqchi edingiz? Shu desang, Shodiyona kunam isib ketdi. Bir chorvaga chiqib, skuterlar uchmaymizmi? Bochkaga chiqib, mastavalay ichib, havo almashtirib. Hozir kunni issig'ida hamma dachada, hamma tog'da. Bitta sen bilan men o'tiramiz. Mashetda. Nima deysan? Bilmadim. Menga farqi yo'q. Endi siz Antalya, Dubaylarda dam olib yurgan odam, o'zimizni chorvoni, bochkani men sirmikinsiz. Mayli endi. Men ham bir oddiy odamlardagi oddiy xalqni ko'rib, qanaqa dam olayotganini damamoqchiman. Shu suvni bo'yida bijildoq suvlarni bir-birimizga sepib, dam olsak, skuterlar uchib, mazza qilib, yana bananga chiqib, nima deding? Bilmadim. Siz nima desangiz shu. Shu gapni aytishchi meni shu yerga olib keldingizmi? Uyda ham aytsangiz bo'lardi-ku. A yo'q. Toza havodan nafas ol deb olib keldim. Shu ham yoqmadimi? Yoqdi. Ajoyibsiz-da. Juda ham ajoyibman. Eh, shodi, shodi. Sizga yoqdimi kafe? Ha, yoqdi. Keyingi safar boshqa joyga boramiz, xo'p? Xo'p. Keyin, Malika. Shu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tib ketishim kerak. Bilmadim, hozir mag'rurdimi yo'qmi, lekin aytishim kerak. Bilasizmi, hayotda eng yomon ko'rgan bitta narsam bor. U ham bo'lsa yolg'on. Sizdan iltimos qilgan bo'lardim, iloji bo'lsa har qanaqa vaziyatda
Menga nisbatan umuman yolg'on ishlatmayman. Yolg'on? Nimaga bunaqa deyapsiz? Tinchlikmi? To'satdan bunaqa gapirib qoldingiz. Biror bir muammo bormi? Yo'q, muammo yo'q. Yoki biror marta sizni aldadimmi? Yo'q, yo'q. Men aldaganingiz yo'q. Muammo ham yo'q. Shunchaki men ichki xohishlarimni sizga aytib qo'yapman. Agar bir-birimizga nisbatan yolg'on ishlatmasak, shunda munosabatlarimizga putur yetmaydi demoqchiman. Men hamma narsani tushunaman. Hamma narsani rostini gapirsa, oddiylik bilan qabul qilishim mumkin. Lekin yolg'on gapirganni, meni aldaganini kechira olmayman. Shuni inobatga olib qo'ying. Lekin men ham hamma narsani tushunaman. Yosh bola emasman. Nodir aka, odam o'z-o'zidan bunaqa gaplarni gapirmaydi. Do'st bor, dushman bor. Kimdir sizga men haqimda gapirgan bo'lsa, ochiq gapiravering. Nimadir deb yomonlashgan bo'lsa ham bu tuhmat. Bunaqa gaplarga ishonmang. Men birovga quloq solmayman. Bu haqda avval ham aytgandim sizga. Atrofdagilarning fikri men uchun qiziq emas. Men ichki xohishlarimni aytdim sizga. Guvoh bo'ldim, bir ikki marta telefonda uyingizdagilarni, o'rtoqlaringizni, institutdagilarni kichkina yolg'onchilar bilan aldadingiz. Bu kichkina yolg'onlar-ku. Bu azmagan yolg'onlar-ku. Kichkinami, kattami, u baribir yolg'on. Kichkina yolg'on katta yolg'onlarni yetaklab keladi. Shuni oldini olib aytayapman. Sizdan iltimos, menga nisbatan shu kichkina yolg'onni ham ishlatmang. Xo'p. Shunda har doim ikkalamiz bir-birimizni tushunamiz. Muammo bo'lmaydi. Xo'p, bo'ladi, Nodir aka. Siz nima desangiz shu. Bunisi boshqa gap. Yuring. Ketdik. Mana bu yerda ham yaxshi bir do'kon bor. Kirib o'tamiz. Assalomu alaykum. Ey, ke Bekzod. Va alaykum assalom. Akmal aka, yaxshimisiz? Ha, o'zing tuzumisan? Kutib qolmadingizmi? Yo, yo. Nima gap? Nima yangiliklar? Xullas, akalar bilan gaplashuvdim. Hop, hop. Anu, g'ish masalasini hal qilishibdi. Yo'q, e? Hmm. Hammasi hal. Xudo xohlasa ertaga ertalabdan bizaga g'ish kelishi boshlaydi. Bemalol ishlab turamiz. Ha. Ey, barakalla. Gap yo'q, e, beshol. Zo'r bo'pti-yu. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Ish qilib hazillashmayapsanmi? Voy. Nima hazillashaman aka? Hazillashadigan masala emas-ku. E, barakalla, zo'r bo'pti. Hmm. E, bu qana qilib gaplashdi aka xollaring? Biz shuncha harakat qilsak ham hal qila olmayotgandik-ku. Ha, endi biz ana akalar shunaqa. Gaplashgan joyini hal qilmasdan qo'ymaydi. Avvalo Xudo, endi ular sababchi bo'lishdi aka. Xudodan so'rab yotuvdik mana. Allohni o'zi berdi. Endi biz ana akalar bir sababchi deb aytganimdi. Barakalla, zo'r. Gap yo'q, zo'r. Akalaringni bugun kechqurun bir mehmon qilsak, choyxona poyxonaga olib borsak, nima deysan? Ha. Mayli-yu, lekin ularni vaqti juda ham tig'izdi. Vaqti bo'lamikan? Bir gaplashib ko'rishim kerak. Ha, bir so'rab ko'r. Ha. Endi ularga qandaydir bir minnatdorchilik bildirishimiz kerak-ku. Mayli, bir aytib ko'raman, gaplashib ko'raman. Ish qilib keyingi safar mol berayotganda yana o'yin qilmasmikan u g'ishchilar? Ha. Yo'q, aka, menimcha unaqa qilmaydi. Akalar borib hammasini hal qilishgan. Xudo xohlasa, bu yog'iga hech qanaqa muammo bo'lmaydi, biz bilan kelishib-kelishib ishlashadi, aka. Shunaqa. Ha, ilohim shunaqa bo'lsin. Ha. Hozir. Alo. Alo, assalomu alaykum, Bezat aka. Va alaykum assalom. Sabina, yaxshimisiz? Rahmat, bezat qilmadimmi? Hozir bandroq yini, men o'zim qilib yoraman, maylimi? Xo'p, xo'p. Xo'p. Uzr. Ha, kelin bolami bu? Ha, yo'q, ish masalasi bo'yicha. Aldama, kelin bola-ku. Xudo xohlasa, o'zim aka bo'lib to'yingda bosh bo'laman. Ha. Xudo xohlasa. Lekin mana bu ishni boplabsan ey. Gap yo'q senga, zo'r bo'pti. Rahmat.
Xudoga shukr, uyimga kelib oldim. Ocha qolsang-chi. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi deb sizdan so'rash kerak. Ha? Uying borligi endi esingga tushdimi? Qayerlarda yuribsan? Ishlarim bilan bir joyga borib kelyotdim. Yurishingni qara. Bor, uyga kir, yuz qo'lingni yuv. Sen bilan keyin gaplashaman. Xo'p bo'ladi, dedi. Shu yoshingda shunchalik gap eshitishga uyalmaysanmi? Yosh bolamassan-ku. Bolalaring ham katta bo'lib qoldi. Bo'yini bo'yimday qilib, qachongacha men sen bilan urushaman? Qachon aqling kiradi seni? Qachongacha xato ustiga xato qilib yuraverasan? Odamni xavotirga qo'yding-ku. Shuncha paytdan beri qayerlarda yuruding? So'rab surishtirmagan joyim qolmadi-ku. Hatto qidirib morgga ham borib keldim. Bola chaqangan bechoralar qiynalib ketdi. Ularda nima ayb? Onasinikiga jo'natvordim. Hech bo'lmasa farzandlaringga rahming kelsin. Qayerda yuruvding shuncha paytdan beri? Javob ber. Olim bilan bir joyga safarga boruvdik. U joylarda antin olmasa ekan. Shunga hech kimga aloqaga chiqa olmadim. Keyin ish bilan bo'lganimiz uchun telefonni ham yoqmay qo'ya qoldim. Ishonmasiz, olimdan so'rashingiz mumkin. Nima qilasan odamni laqillatib? Men olim bilan uchrashdim-ku, gaplashdim, shaharda yuribdi. Seni so'radim. Xabarim yo'q dedi. Qaqadir ketgan, men bilmayman dedi. Nega ikkalang kelishib olmading? Gaplaring ikki xil chiqyapti. Meni laqillatishdan oldin olim do'sting bilan kelishib olmaysanmi? Gaplaring bir joydan chiqardi. Dada, nimaga menga ishonmaysiz? Ishonmasangiz hozir telefon qilib berishim mumkin. Gaplashaman. Gaplashaman ham. O'zi ikkalayni mana shu yerda o'tkazib olib gaplashishim kerak edi. Ancha gaplashadigan gaplar yig'ilib qolgan. Chaqir olimmi? Telefon qil. O'tir. Mana shu yerda telefon qil. Alo. Olim, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Nima gap, o'rta? Bizanikiga shunda kelib ket, iltimos. Tinchlikmi? Kelganingda bilasan, iltimos, faqat tezroq kel. Xo'p. Dadam bilan kutyapmiz. Hozir boraman. Rahmat.
telefonni stol ustiga qo'y. Senlarni bilaman, bir-biring bilan pichirlashib, SMS yozib kelishib olasanlar. Eh, xudo. Keldingmi bugun, ayt. Bo'lsam bugun, ayt. Zilol, na muncha qop ketding? Tinchlikmi? Doktorlar nima deyapti? Bilmadim, Sadir aka. Doktorlar yaxshi gap gapirmayapti-yu. Nima deyapti o'zi? Homila yaxshi rivojlanmagan, deyishyapti. Nima degani bu? Nimaga rivojlanmaydi? Esi joyidami bu doktorlaringmi? Qayerdan topgansan o'zi bu doktorlarni? To'g'risi boshidan menga yoqmagandi bular. Endi nima qilish kerak ekan? O'n kun yotib banisada yaxshilab lechenye olish kerak ekan. Agar shunday ham foydasi bo'lmasa, homilani olib tashlashga to'g'ri kelar ekan. Qayoqqa olib tashlaydi, nima degani bu? Oson ekan-da olib tashlash, ha? Gapiraveradi bular. Bu yoqda odamlar tirnoqqa zor, bular olib tashlayman deydimi? O'rniga men o'zim boshqa doktor topaman, tuzuqroq. Bo'lmagan gapni gapiravermasin. Yaxshi doktor topaman, ko'rinasan. O'zi sababini aytdimi? Nimaga unaqa bo'pti ekan? Qattiq hayajonlangansan. Nimadandir qo'rqqansan deyshti. Endi nimadan qo'rqasan? Anu kuni tish doktoridan kelayotganimda ko'chada Odilni ko'rib qoldim. Yana shu Odilmi? Jonga tegdi-yu. Bo'ldi, Odil mavzusini yop. Yo'q odam, o'tib ketdi, bo'ldi. Nimaga qo'rqasan undan? Senga nimadir qilyaptimi yoki? Yoki men borib gaplashishim kerakmi? Yo'q, shunchaki ko'rib qo'rqib ketdim. Shu xolos. Bo'ldi, boshqa Odil haqida men eshitmay. Tushundingmi? Menga qara. Men o'zi bugun Qozog'istonga chiqib ketishim kerak edi. Anu Bahrom aka bilan ko'rishgani. Endi u ishlarim nima bo'ladi? Shunga hayron bo'lyapman hozir. Sadir aka, meni lecheniyam tugamaguncha chiqib ketmay turing. Men sizsiz nima qilaman? Siz yonimda bo'lmasangiz bo'lmaydi. Xo'p, mayli. Sen asosiysi siqilma. Xavotir olma, boshqa doktor topamiz. Men o'zim ertaga yaxshi bir doktor topaman-da, borib ko'rinasan. Tushundingmi? Mayli, ishlarni bir yo'li qilarmiz. Xo'sh, Olimboy. Men sen haqingda ko'p yaxshi gaplarni eshitganman. Xudodan qo'rqadigan, iymonli, e'tiqodli yaxshi bola deb bilaman. Endi hozir senga beradigan savollarimni, beradigan javoblaringga qarab, buni qanchalik to'g'ri ekanligini yoki noto'g'riligini bilib olamiz. Allohdan qanchalik qo'rqishingni isbotlaysan. Ha, keyin yana bitta narsani esingga solishni xohlayman. Eng katta gunoh kabiralardan biri bu yolg'on gapirish va yolg'on guvohlik berish. Bilasan shuni? Ha. Unda yaxshi. Xo'sh. Ana endi gapir. Bu shuncha kundan beri qayerda edi? Endi to'g'risi amaki, men bu savolga javob bermay qo'ya qolay. Amaki,
Menimcha o'zi aytgan bo'lsa kerak qayerdaligini. Endi menimcha bu yerda hozir bo'lib o'tgan ishlarni muhokama qilgandan ko'ra kelajakda bo'ladigan ishlarni muhokama qilganimiz yaxshi. Yapırmastan cam yur hayatımdan sur.